Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan 11-chi blogimizda GD protektorlari, himoya vositalari haqida gaplashamiz. GD 5 va GD 6 protektorlarining ham ikki turi mavjud. Ya'ni GD 5 va GD 6 A versiyalari mavjud. Bu A versiyasi qo'yilganiga sabab A versiyasi kalibrovka qilish imkoniyati mavjudligi. Ya'ni siz buni 100-200 ampergacha yoki bo'lmasam 200-400 ampergacha yo 0 dan 20 ampergacha, 20 dan 40 ampergacha bo'lgan toklarga moslash imkoniyati mavjudligidadir. GD5 va GD6 protektorlarining farqi esa GD5 protektorlari 0 dan 80 ampergacha, GD6 protektorlari esa 80 amperdan yuqorisigacha bo'lgan katta tokli elektrodvigatel yoki 3 fazali iste'molchilarni himoya qilish uchun foydalaniladi. GD protektorlari fazalar yo'qolishidan, tokni ortib ketishidan yoki bo'lmasa bir fazada tok yo'qolishidan himoya qiladi. Bu qanday holatlar bo'lishi mumkin? Masalan, iste'molchilarga kelayotgan 3 fazali tarmoqda bitta faza yo'qolib qoldi. Bu buni ko'rib uzib qo'yadi. Yana bitta misolga, elektrodvigatelda nosozlik bo'ldi yoki bo'lmasa yuklama ortib ketdi yoki shkifi uni sindi, shunda dvigatel kuchlanishni boshladi va dvigatel iste'mol qilayotgan tok birdan ortdi. Shunda bu GD protektorlari dvigatelni himoya qiladi. GD5 va GD6 protektorlarining yana bir farqi, GD5 protektorlarida bitta yopiq kontakt, GD6 protektorlarida esa bitta ochiq va bitta yopiq kontaktlar mavjud. Ikkisining ham uzish vaqtini rostlash mumkin. GD5 va GD6lar avtomatik o'chirgichlar kabi, agarda siz qo'ygan ustav tokidan 5% ga oshib ketsa, 2 soatgacha uzmasligi kerak. 2 soat yoki 2 soatdan oshgandagina uzish kerak. Siz qo'ygan ustav tokidan 20% ga oshib ketsa, uzish vaqti 2 soatdan kam bo'ladi. Yana bir eng zo'r xususiyatlaridan, agar qo'yilgan ustav tokingizdan 50% ga oshib ketsa, 2 daqiqa yoki 2 daqiqadan kam bo'lgan vaqtda uzadi. Yana bir ajoyib xususiyatidan, elektrodvigatellarning puskovoy toki mavjudligi uchun bunda 7 barobardan oshib ketganda ustav tokingizdan 2 sekund va 10 sekund oralig'ida uzib dvigatelni himoya qiladi. Yopiq kontaktning mavjudligi bu dvigatelni ulab yoqish uchun xizmat qiladigan kontaktorning kartushkasiga pitani beradi. Agar neispravnis, ya'ni tarmoqda faza uzilsa yoki bo'lmasa dvigatelda nagruzka ortib yoki qisqat toshuv bo'ladigan bo'lsa, tok birdaniga ortib ketishining natijasida yopiq kontakt ochiladi va pitani berib turgan kontaktor avtomatikki uziladi. GD6 da bitta ochiq va bitta yopiq kontakti bor. Yopiq kontakti orqali siz iste'molchiga ulangan kontaktorga pitani berasiz, ya'ni tok berasiz va kontaktor yopilishini hisobiga dvigatel ishga tushadi. Ko'rib turganlaringizdek, 200 amperdan 500 ampergacha tokni rostlash, 3 sekunddan 120 sekundgacha vaqtni rostlash mumkin. Bundan tashqari, mana aytib o'tganimdek, yopiq kontakt dvigatelni ulab uzuvchi kontaktorga pitani beradi, ya'ni tok beradi va ochiq kontakt, bu ochiq turibdi. Bu orqali esa signallar berishimiz mumkin. Shu bilan GD5 dan farqi bor. Bu protektorlarni ulanishi ham juda oddiy. Bu teshiklardan 3ta faza simlar o'tadi. Mana bunda ham amperajiga mos ravishda katta teshilgan. Bu yerlardan tok o'tkazuvchi kabellar o'tkaziladi. Bu yerlarda esa kontaktlar ko'rsatilgan, tarmoqqa ulanuvchi kontaktorlarga ulash uchun ochiq yopiq kontaktlar ko'rsatilgan. Elektrodvigatellarni yoki bo'lmasam 3 fazali iste'molchilarni himoya qilishda GD protektorlari va relay control faz, ya'ni fazalarni kontrol qiluvchi relaylar yordamida himoya qilish bu ideal himoya hisoblanadi. Fazalarni kontrol qiluvchi relaylar haqida esa keyingi bloglarimizda gaplashamiz. Sizlar bilan Sarvar Qurbonov bo'ldi.